Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ko'ngilga yaqin ayollar muborak ziyoratgohga dam olish uchun bordik. Soya salqin joy. Suvlarning sharqiragan ovozi dilga orom beradi. Satkak buva mozorini ziyorat qilib tushganimizdan keyin tamaddi qilish uchun hammamiz supaga joylashdik. Ayol bor joyda o'z-o'zidan kim o'zarga suhbat boshlanadi. Erimga bu yil agar tilla zanjir olib bermasangiz sizga javob dedim. Dilnavoz ismli, tabiatan maqtanchoq ayol odatdagidek hammani og'ziga qaratmoqchi bo'ldi. Ish qilib boplab kaltaklamadilarmi? Xoxolab kulib gap qotdi. Ko'zlarini katta-katta ochgancha Mahfuza ismli ayol. Dilnavozning erini kaltakchi ekanligini hamma ayollar bilsa-da, u hech qachon sir boy bergisi kelmasdi. G'iring desin, uyga qo'yib bo'pmi? Oho, ayollar orasida shov-shuv ko'tarildi. Kimdir, voy o'lmasam, deb labini tishlab, ayolning bu qilig'ini eriga hurmatsizlik deb baholasa, boshqa kimdir unga oshkora havas bilan boqib, eringizni qanday qilib qo'lga oldingiz-a? Deb tajribasini gapirib berishni so'rardi. Shu kelin ham ajoyib-da. Kecha erim uyga 2 non ham olib kelmaydi deb yig'lab chiqqandi. Endi eri tilla zanjir olib berarmish. Qon yig'lamay chiqqan kuni o'zi Dilnavoz uchun katta davlat bo'lsa kerak. Sho'rlik ayol, shularni orzu qilib yashasa kerak-da. Shivirladi yonimdagi ayol. Yolg'onni ham yamlamay yutadigan bo'libsiz Dilnavoz, deya uni oiladagi hukmronlik haqidagi ertagini bo'lib, shartdagi Gulyora uzib oldi. Akamni ovozini eshitib labingizga uchuq toshadi-yu. Ishonmasangiz Qur'on ursin. Hay, tilginang kesilmasin, Xudo urmasin nodon. Kasri o'zingga ursa mayli-yu, bolalaringga urmasin. Oramizda eng kattamiz bo'lgan Umida opa shunday dedi-yu, ichki bir alam bilan yig'lab yubordi. Hamma og'ziga tolqon solganday bir lahzada jimib qoldi. Tohir akangizni o'limidan oldin ko'rgansiz-a, Dilnavozxon? Shunday alib-qomat odam umrlarining so'nggi kunlari qurib qaqshab olamdan ketdilar. Ularni tortgan azoblarini hech bir dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Umida opani ko'zlaridan oqayotgan yosh yuzlarini yuvardi. Rahmatli Tohir aka bilan hayotning pastu balandini birga kechirdik. Kechalari do'ppi tikib, o'qishlariga pul qilish uchun mijja qoqmay, tunni tongga ulagan kunlarimni yaxshi eslayman. Ular katta odam bo'lsalar bolalarimga yaxshi. Ularga suyanch, tayanch bo'ladilar deb o'ylabman. Katta ro'zg'orni kunduzlari bozorga pishirib sotib, kechalari do'ppi tikib tebratardim. Yana ro'zg'ordan qisib qimtib, begona shaharda mustar bo'lmasinlar deb orttirganimni ularning qo'llariga tutqazardim. Nihoyat erim o'qishni ham bitirib oldi. Avval shaharda, keyinchalik viloyat tashkilotlaridan birida ishlay boshladi. Rahbar lavozimiga ham ko'tarildilar. Bir jihatdan ulardan noliydigan tomonim yo'q edi. Ro'zg'orimni to'kis qilib, kiyim-kechakda ham bizni birovdan kam qilmasdilar. Birin-ketin mashina, keyin hovli sotib oldik. Bolalarim ham voyaga yetib, orzu qilganimdek katta o'qishlarda o'qiy boshlashdi. Umida opa hikoyasining shu yeriga yetganida nafas olishi qiyinlashib, tomog'iga tiqilgan alamni chiqara olmay, og'zini mahkam to'sib, bir muddat ko'z yosh to'kib oldi. Biz esa so'zsiz unga tikilib o'tirardik. U o'ziga kelib olgach so'zlarini davom etdi. Bir kuni katta qizim g'alati gap topib keldi. Kursdosh dugonasining uyiga borgan ekan. O'sha yerda uzoqdan dadasini ko'rib qolibdi. Dugonasi, bu odam qo'shnimizning eri debdi. Qizim uyga qon qaqshab yig'lab keldi. Biz avvaliga bu so'zlarga ishonmadik. Qandoq ham ishonay? Axir erimga, o'zimga ishonganda ishonsam. O'sha kuni qizimni qattiq ko'yibman. Cholni ko'rib buvam deydigan bo'lib qolibsan deb. Erim hech qachon uyga kech kelganini yoki biror kun boshqa yerda yotib qolganini eslay olmasdim. Shu bois ham u menga, bolalarimga xiyonat qilishiga aslo ishonmasdim. Qizimni koyidim-u,
o'zimning dilim xira edi. Qizim hadeb majbur qilavergach, uni ko'ngli taskin topsin deb Nozima bilan o'sha dugonasining qo'shnisining uyiga kirib bordik. Ishonsangiz, u ayol qizimdan hatto 2 yosh kichik ekan. Endi 18 yoshga kiribdi. Uyning to'risida ne ko'z bilan ko'rayki, ayolni erimning yelkasiga bosh qo'yib tushgan surati devorda osig'liq turardi. Ismi Xolida ekan. Uydagi xorij mebellari-yu gilamlarni ko'rib og'zim ochilib qoldi. Unga hasadim ham keldi. Yomon xo'rligim ham kelardi. Axir erimni shu darajaga yetishi uchun o'zligimdan kechdim. Orom bilmadim. Nahotki u meni yuzimga oyoq qo'ysa, meni duch kelgan bir ayolga almashtirsa. Tohir Komilevich dadangizmi-la? Nima deyishni bilmay undan so'radim. Yo'q, u meni erim, javob qildi u bamayli xotir. Biz muzlab qoldik. O'zimizni bazor tutib, ularga bir iltimos bilan keluvdik. Balki yordamingiz tegar, dedim yana ming it azobida. U bizni tanimagani uchun juda xotirjam kutib oldi. Hatto ichkariga taklif qilib choy damlab keldi. Xizmat, endi sizlarni eshitaman, dedi kulimsirab. U kulimsiragan sari meni xo'rligim ortardi. Haligi biz Qo'qon shahridan kelgandik. Tohir Komilevich bir tanishimga yordam bergan ekanlar. Bizga ham sizlarning manzilingizni bergandi. Markazdan bir do'kon sotib olmoqchi edik. Xo'jayiningiz katta odam ekanlar. Agar ozgina qo'llab yuborsalar, $500 berardik. Xolida o'ylanib qoldi. Axir bu kattagina pul-ku. Yonimda o'tirgan qizimni esa rangida rang qolmagandi. Yaxshiyam bizni stol atrofiga taklif qilgani. Bo'lmasa, divanga o'tirganimizda qizimni mushukka aylangan qo'llarini yashirish qiyin bo'larmidi? Uni asta siypalab, o'zimni tutishga undadim. Opa, markazdan joy olish oson emas. Agar ish bitsin desanglar, ming ko'kidan berasiz. Biz rozimiz. Birpas kutib turinglar. Avval erim bilan gaplashay, keyin aniqroq javob aytaman. Singlim, ha deb bu yerga kelish biz uchun qiyin. Biri to'la hal qilib ketsak degandik. Balki bizni xo'jayiningiz bilan uchrashtirishga yordam qilasiz. Pulimiz ham naqd. Ertalab uydan chiqayotganimizda qizimni turmushga uzatsak, mebel sotib olarmiz deb yig'ib qo'ygan jamg'armamizni olib, qizimni sumkasiga solib chiqqan edik. Nozima majolsiz qo'llari bilan pulni stol ustiga qo'ydi. Sho'rlik qizimga juda achinib borardim. Uni oqargan rangi endi alamdan ko'kish tus olib borardi. U hushini yo'qotib qo'yishidan xavotir ola boshladim. Bir yoqda o'zimni ham bardoshim tugab borardi. Yaxshi, unda yarim soat kutinglar. Xolida pulni qo'ldan chiqargisi kelmay, unga 3-4 nazar tashlaganini sezdim. Hozir pulni olib qo'yib turamiz. Ish bitgach, ketayotganlaringizda berarsizlar. Ularga sizlarni qarindoshim deb tanishtiraman. Yo'qsa qimmat narx aytadilar. Xullas Xolida o'z erim bilan oramizda dallol vazifasini bajarardi. Pul odamni nimalar qilmaydi. Pul 18 yashar qizni o'z otasi tengi odam bilan yashash imkonini beribdi. Bir tomonda esa men va bolalarim qaqshab yotibmiz. Bir tomonda esa hech qanday mashaqqat tortmay bir ayolning joni rohatda. Yuragim lahzada qassobga aylanib qoldi. Qassob go'shtni nozarur joyini tashlab irqitgandek, yuragim erimga bo'lgan muhabbatim, mehrim va ishonchimni yomon bezdek ayovsiz uzib tashladi. Men erim yetib kelguncha hissiz, tuyg'usiz, beshafqat ayolga aylanib qolgandim. Eshik qo'ng'irog'i jiringladi. Xolida tamanno bilan yurib borib eshikni ochdi. U erimni ichkariga kiritar ekan, uni bo'ynidan quchib, yuzlaridan o'pib qarshi olayotganini o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Qizimga juda qiyin bo'ldi. Uni bardoshlari tugab qichqirib yubordi. Dada, Nozima dod solib yig'lardi. Tohir aka bizni ko'rdi-yu tipirchilab qoldi. Umida, Nozima, uyatsiz, dedim u yig'laganimcha uydan chiqdim. Dada, sizni kechirmayman. Sizni kechirmaymiz. Tortgan azoblarimizni gapirishgina emas, hatto eslash ham juda og'ir.
Uyga yetib borganimizda erim mashinada bo'lgani uchun bizdan avvalroq yetib kelgan ekan. Erim bizni ko'r deb o'yladimi? U ayol poytaxtdan kelgan kattalarning birini qizi. Iltimos qilib chaqirgani uchun borgandim. Oramizda hech qanday munosabat yo'q, deb bizni ishontirmoqchi bo'ldi. U hatto Xudoning qahridan qo'rqmay, vaziyatdan chiqish uchun qo'liga Qur'onni olib, harchand istamaganimizga qaramay, agar o'sha ayol xotinim bo'lsa, Qur'oni Karim ursin deb qasam ichdi. Allohning muborak kalomidan qo'rqqanimiz uchun bu sir uchalamiz oramizda sirligicha qoldi. Ammo oradan 6 oy o'tmay, erim qurigan daraxt misoli qurib qaqshab borardi. U ozib-to'zib ketdi. Doktorlar ham, tabiblar ham dardlariga davo topisha olmadi. Erimning badanlaridan suv ketgandi. Dard zuluk so'rayotgandek vujudi qonsizlanib borardi. Hamma hayron. Biz esa dardimizni ichimizga yutishga majbur edik. Bolalar bilsa mendan nafratlanishadi, deb qo'rqqan erim o'limi oldidan bu xatosini yig'lab turib tan oldi. U chindan ham o'sha qizga uylanib olgan ekan. Erimni so'nggi kunlarini eslash og'ir. U jonini tezroq olishini Xudodan yolvorib so'rardi. Biz o'shanda oson o'lim topish ham oson emasligini tushundik. Erim joni uzilibgina orom oldi. Shunday qizlarjon, yolg'on qasam odamni kasriga oladi. Umida opa so'zlarini tugatib, bir nuqtaga tikilgancha unsiz yig'lardi. Biz qo'rqib ketdik. Qasamxo'r insonlar dunyoning o'tkinchi moli uchun uqubatni tilab olgani yomon ekan. Ammo buni hamma ham tushunavermasligi undan ham yomon ekan.